Replay Team Darian Store tavsiya qiladi. Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Mana bugun Replay Team jamoasiga buyurtmalarni kech bo'lishiga qaramasdan yetkazib keldik. Ushbu jamoa sifatga doim e'tibor bergani uchun sifatli kompyuter texnikalarini bizdan xarid qilishdi. Yetkazib, установка qilib berish uchun ofisligiga tashrif buyurdik. Bugun Replay Teamni aykalari yangi bosqichga chiqishiga katta hissasini qo'shgan Darian Store bizaga shunaqa мощный, eng oxirgi avlod PCsini olib kelib berishdi. Monitor вообще maza. Bu kompyuterga ideya yetkazib bersak bo'ldi endi. Eng qizig'i, ani kompyuterni tushunmaydigan odam ham просто ko'rganini o'zidan tushuntirib yuboradigan kompyuter ekan. Biza tushunamiz, bitta Jahon tushunmaydi Да, o'zim kompyuterni. nomidan aytyapman. Atagan monitorlari вообще. Aka, nima deysiz, o'z taassurotlaringiz qanaqa, kompyuter yoqdimi sizga? Sizlarga yoqqan bo'lsa, shunaqa sifatli texnologiya va kompyuterlar kerak bo'lsa, Darian Store'ga murojaat qiling. Hammaga kattakon rahmat. Replay Team Darian Store tavsiya qiladi. Rahmat.